Davlat idoralari sovuq madaniyat uylari va maktablarda yangi O'zbekistondagi o'zgarishlarni targ'ib qilayotgan bir vaqtda ijtimoiy tarmoqlarda xalqqa elektr va gaz bering degan talablar trendga aylanmoqda. Shimoldan sovuq oqimning kelishi natijasida noyabrning o'rtasiga kelib O'zbekistonda kunlar keskin sovuq ketgan. Qish yaqinlashishi bilan elektr va gaz muammolari yana kun tartibiga chiqqan. Ayrim joylarda elektr toki navbati bilan vaqtinchalik o'chirilayotgani haqida xabarlar kelmoqda. BBC bilan anonim tarzda gaplashgan bir nechta manba elektrdagi uzilishlar bo'layotganini tasdiqladi. Oldinroq Senat a'zolari aholini gaz bilan ta'minlay olmayotgan hudud gaz idorasini qattiq savol javobga tutgan edi. Ijtimoiy tarmoqdagilar xalqqa elektr va gaz bering nomli hashtaglarni trendga aylantirishga bel bog'lagan. O'nlab profil egalari o'z rasmlari ostiga ushbu so'zlarni ilib Facebookda pozitsiyasini bildirmoqda. O'zbekistonda yillar davomida qish kelishi bilan gaz va elektr bilan bog'liq muammolar kun tartibiga chiqadi. Bu muammo na eski O'zbekiston, na yangi O'zbekiston davrida hal etilgani yo'q. Vaholanki O'zbekiston oltin qazib olish reytingida faxriy 2-chi o'rinda, gaz qazib olish bo'yicha esa kuchli 20 talik ro'yxatidan o'rin olgan deb yozdi Facebook kanali. Farg'ona viloyatidan jurnalist Sharifa Murod ham ushbu aksiyaga qo'shilgan. Svet bilan gazni yo'qligi qishda xalq uchun juda qiyinligini bilaman. O'shaning uchun men xalqqa yengil bo'lsin. Xalq mana shu qishdan qiyinchiliksiz chiqib olsin degan maqsadda bu flash mob bo'lamiz endi o'shanga qo'shildim. Sharifa Murod Facebook'dagi sahifasida yozishicha o'zi ishlaydigan Buvayda ko'zgusi gazetasida ham elektr tez-tez o'chib qolyapti. Mana bugun ham gazeta sahifalanishi kerak. Elektr toki yo'q. Bu haqda to'liqroq shikoyat yozaylik desam, bosh muharririmiz tuman hokimligi axborot xizmati rahbari deb yozdi. Jurnalistning BBC'ga aytishicha Facebook'da ushbu shikoyatni yozganidan so'ng bir necha soat chiroq o'chmagan. Ijtimoiy tarmoqlarda past bosimda bo'lsa ham gaz kelgan joylardan mana bunday hazil videolar ham tarqalgan. Mana do'stlar, bizga ham gaz keldi. Ko'zingga surt, ko'zingga. Ko'zingga surt. Aholi chiroq va gaz ta'minotidan shikoyat qilayotgan bir vaqtda prezident Shavkat Mirziyoyevning topshirig'i bilan 30-oktyabrdan boshlab butun mamlakat bo'ylab yangi O'zbekiston, yangi dunyo qarash targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Targ'ibot ishlari O'zbekistonga bu yil ertaroq kirib kelgan sovuq kunlarga to'g'ri kelgan. Hisobot tarzida qo'yilayotgan surat va videolardan tadbir ishtirokchilari sovuq xonalarda qalin kiyingan holda targ'ibot she'rlari va ma'ruzalarini tinglab, konsert tomosha qilayotganini ko'rish mumkin.